Endi ko'pchilik ayniqsa O'zbekistonda, o'zbekchilikda shunaqa narsa bor. Qarindosh va do'stlarni ishga olishga harakat qilishadi. O'ylashadiki, masalan, men qarindoshimni ishga olsam, qarindoshim aldamaydi, begonalar aldab ketadi yoki bo'lmasam qarindoshim bilaman, qarindoshimga yordam bo'lsin, bekor yuribdi. Yoki bo'lmasam eshitamiz, masalan, e, o'z do'stlarini ishga olishadi. Do'stlarim ishlasin mayli, shunchalik do'stimiz hozir biznes qilsa, ular ham masalan manfaat ko'rsa, yana do'stligimiz kuchayadi deb o'ylashadi. Lekin ko'p hollarda qarindosh va do'stlar bilan ishlash juda qiyin. Ko'p hollarda. Masalan, endi men statistika yo'q, taxminan o'zimni subyektiv fikrimni aytadigan bo'lsam, bir 3% da masalan 3-4% da qarindosh va do'stlar bilan ishlash qanaqadir muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin agar siz ish chegaralarini oldindan aniq belgilab olsangiz. 97% da o'ylaymanki, shu qarindosh va do'stlar bilan ishlash ko'pchilik shu chegaralarni belgilab olmaslik natijasida bu qarindoshlikni uzilishiga yoki bo'lmasam orada sovuvchilik tushishiga yoki bo'lmasam do'stlar bilan do'stlikni yo'qolishiga olib keladi. Nimaga bunaqa bo'ladi? Birinchi sababi, masalan, qarindoshlar va do'stlar kelganda sizga ishga aytadiki, o'zini juda javobgar his qilmaydi. Chunki o'ylaydiki, men buni qarindoshiman yoki men buni do'stiman. Mani qanaqadir bir xuddi mana shu armiyadagi soldatlar yoki bo'lmasam armiyadagi generallar so'zi bilan aytadigan bo'lsak, mani pagonimda yulduzlarim ko'proq deb o'ylaydi. Mani bu yerda xo'jayinga yaqinligim ko'proq deb o'ylaydi va ular o'zini himoyalangan his qiladi va bu degani javobgarligi ham kamroq bo'ladi. Oddiy xodimda bo'lsa, masalan, nima ishni yaxshi qilmasa yoki natija ko'rsatmasa, bo'shatish imkoni oson. Masalan, rahbar sifatida ham siz uchun agar masalan begona bo'lsa u odam, uni bo'shatish oson. Qarindosh bo'lsa, siz o'z qarindosh aloqalaringiz haqida o'ylaysiz yoki bo'lmasam do'stlik aloqalaringiz va sotsial sizga bosim ko'proq bo'ladi va ko'pincha shu kechirishga harakat qilasiz va bu kechirish sizda kompaniya ichida muhitni buzilishiga olib keladi. Nimaga muhitni buzilishiga olib keladi? Chunki sizni kompaniyangizda adolat yo'qoladi va kompaniyada ishlovchi xodimlar aytadi, qara deydi, mana bu qarindoshi, mana bu do'sti, mana bu akasi, ukasi, ular ishlamasa ham bo'ladi. Ular xato qilishga haqqi bor ko'proq va biza past tabaqadamiz. Ya'ni tabaqalanish boshlanadi. Biza unga yaqin emasmiz. Shuning uchun buni aytganlarini qilishimiz kerak. Yoki bo'lmasam bular noto'g'ri bo'lsa ham, kompaniyani orqaga tortayotgan bo'lsa ham biz sabr qilishimiz kerak dedi. Va ichida shu tizimga nisbatan qarshilik uyg'onadi. Buni ustida aytmasa ham, masalan, boshqalar shunga ichida qarshilik uyg'onadi. Qarshilik uyg'ondi degani bu narsa adolatsizlik borligini bilingan jamiyatda, adolatsizlik borligini bilgan kompaniyada muhit buziladi. Va bu muhit buzilishi sizni o'sishingizga yoki bo'lmasam bir tomonga qarab tez yurishingizga va kompaniyada birlashishga juda yomon ta'sir qiladi. Va shuning uchun qarindoshlar bilan yoki bo'lmasam do'stlar bilan ishlayotganda iloji boricha ularni boshqalar bilan qanaqa ishlasangiz, endi agar ishlashga majbur bo'lsangiz, iloji bo'lsa shu ish shartnomasi asosida qabul qiling va oldindan ogohlantiring. Masalan, siz bilan qarindosh bo'lsa ham yoki bo'lmasam siz bilan do'st bo'lsa ham, masalan, qanday boshqalar bilan ishlayotgan bo'lsam, xuddi teng ko'raman deb kelishib oling. Endi siz teng ko'rishingiz qiyin bo'lsa, sizni tagingizda, qo'l ostingizda qanaqadir menejer bo'lsa, u menejerlar ularni ishga olishi mumkin va ayting, bu ishga olishga va bu ishdan bo'shatishga men aralashmayman. Mana meni menejerim bor, shu odam ishga oladi va agar to'g'ri kelmasangiz, masalan, men ularga ham aytib qo'yaman, bir xil qaraydi boshqalar bilan birga, ya'ni u bo'shatadi. Ya'ni avvaldan shu shartlarni kelishib oling. Boshqa odamlar bilan qanaqa muomala bo'layotgan bo'lsa, xuddi shunaqa gaplashadi va buni o'zingizdan shunga javobgarlikni soqit qiling boshidan. Va shu menejeringizga yoki bo'lmasam shu xodimingizga bir xil gaplashishi, bu qarindosh yoki bo'lmasam bu do'st
bo'lishiga qaramasdan boshqalar bilan bir xil ko'rishini o'zingiz ham tasdiqlashingiz kerak va bularga hech qanaqangi bir nima deydi pagonida yulduzlar ko'p bermasligingiz kerak. Agar bersangiz, keyin bu uchun o'zingiz to'laysiz. Mana ko'p masalan kompaniya rahbarlari, men o'zim boshimdan ham bunaqa narsalar o'tgan, lekin ko'p boshqa kompaniya rahbarlarini masalan ko'ramiz, avvalida masalan ko'p qarindoshlarini ishga olgan va u qarindoshlari hozir o'tiribdi va kompaniyani rivojlanishiga, o'sishiga juda qarshilik qilishadi. U muhitni buzishyapti va ulardan shu ayrimlari qo'ldan keldi ajratib kompaniyadan bo'shatib yuborishga va bu masalan shu qarindoshlarning orasida sovchilik tushishiga sabab bo'ldi. Ayrimlari bo'lsa ularni masalan bo'shata olmayapti va bu uchun hali ham tovon to'layapti desam bo'ladi. Endi yana bir tomoni masalan qarindoshli yoki bo'lmasam tanishli, do'stli bo'lsa, do'stim meni kechiradi degan bir anaqada ular o'ziga ko'proq bir erkaliklarni o'zligi ep ko'rishligi mumkin. Shuning uchun iloji boricha endi maslahatim olmagan yaxshi. Agar olsangiz ham oldindan hammasi shu shartlarni xuddi begona odamlar qanaqa kelsangiz xuddi shunaqa kelishib olish kerak. Endi bu hamma fikrlar meni subyektiv fikrlarim va meni tajribamga asoslangan. Shuning uchun qayerda boshqa bizneslarda juda muvaffaqiyatli keyslar bo'lishi mumkin va bu keyslarning borligiga men ishonaman va bu yerda men bahslashmoqchi emasman. Shuning uchun o'zingiz masalan hayotingizda ham ko'rasiz, tajribangiz masalan qanaqa natijalar berishini. Endi ko'p masalan tadbirkorlarni ko'rsak, masalan aytishadi, shu kichkina kompaniyalar biz oilamiz deyishadi. Ayniqsa endi kichkina kompaniya paydo bo'lsa, masalan 5 ta, 6 ta odam ishlayotganda, 10 ta odam ishlayotganda, ish endi boshlanayotganda, ishga, jamoaga mehr juda kuchli bo'ladi va ular birga masalan ovqatlanishadi, birga ko'p vaqtini o'tkazishadi va masalan ayrim hatto 50 ta, 100 ta odam ishlayotgan jamoalarda ham aytishadiki, biz oilamiz deyishadi. Kompaniyada oila bo'lishi to'g'rimi masalan? Oila bo'la oladimi? Balki bir xil kompaniyalar madaniyati shunaqa bo'lishi mumkindir. Lekin oila bo'la olish uchun bitta savol bering. Men shu masalan sizda 10 ta odam ishlayapti, jamoangizda 10 ta odam. Bitta odam mutaxassis invalid bo'lib qoldi. Ko'r bo'lib qoldi yoki bo'lmasam ishga layoqatsiz bo'lib qoldi. Siz u odamni ishdan bo'shatmasdan umrini oxirigacha shu olayotgan oyligini berib boqasizmi, yo'qmi? Mana shu savolni o'zingizga bersangiz, shunda siz shu savolga javob bergan bo'lasiz. Siz oilasizmi, yo'qmi? Chunki oila a'zoyingizda masalan bittasi ishga layoqatsiz yoki uyga pul topib kela olmasa ham siz uni boqasiz, u sizni chunki oila a'zoyingiz. Biznesda bo'lsa komanda bo'ladi. Komanda nima degani? Komanda bu turli xil odamlar bitta maqsad atrofida yig'iladi va o'sha maqsadga intilishi bo'lishi kerak. Xuddi masalan futbol komandasi yoki bo'lmasam basketbol komandasiga o'xshab. Bu yerda siz eng kuchlilarni va eng shu maqsadga erishishga tayyor bo'lgan odamlarni yig'asiz. Endi agar u komandaga shu maqsadga erishishga yordam bermayotgan bo'lsa, u odam bo'shatasiz. Mana bu biznes qarash, bu biznes nazar hisoblanadi. Agar siz aytsangizki, oilamiz deb o'zingizga belgilasangiz, unda siz o'zingiz uchun javob berishingiz kerak. Qanchalik masalan qaysidir odam sizda ishxonangizda ishchingiz, xodimingiz ishga layoqatsiz bo'lib qoldi yoki qiziqmay qoldi. Shunda siz uni ishda oyligini berib davom etasizmi, yo'qmi? Ko'pchilikga shu savolni bersangiz, yo'q, bo'shataman deydi. Demak, oilada hech kim bo'shatilmaydi masalan. Oila bu o'sha odamni umrini oxirigacha shu oilaning bir qismi hisoblanadi. Shuning uchun oila emas, bizda biznes qurayotganimizda bizning jamoamiz bu komanda bo'lishi kerak va komandada hamma kuchli bo'lishi kerak va bitta maqsadga intilib ishlash kerak. Agar kim shu maqsadga ishonmay qo'ysa, kim shu maqsadga intilishni to'xtatsa, bu komanda vakili chiqish kerak, boshqa o'yinchi kirish kerak. Xuddi
masalan futbolda oyog'ini sindirib olsa yoki bo'lmasam qanaqadir jarohat olsa, u komanda vakili chiqadi, boshqasi kiradi, o'yin davom etadi. Xuddi shunaqangi bir qarash bilan yurishimiz kerak.